Assalomu alaykum, Abdulfar Jahongir, DAT o'quv markazida 2 oydan beri robototexnika kursida o'qiyapman. Bugun sizlarga 3ta proyekt ko'rsataman. Birinchisi potensiometr, fotorezistor, knopka yordamida yoqish bo'ladi. Potensiometrni bu tarafga buralsa, elektr kuchini knopkaga yozib beradi. Fotorezistor 200'den kam kuchi bo'lsa, fonarlar yonadi. Motor aylanadi. İkinci proyektimda ise buna yonroqqa yana buralsa, elektr kuchi ko'payadi. Fotorezistorni fonarni kuchini ko'paytirsak, motorimiz aylanadi. Men bu 2 oyda ichida LED lampochkalarini yoqishdi, potensiometrni ishlatishdi, fotorezistorni boshqarishni, har xil motorlarni yoqishni o'rgandim. Men avvallari ham robototexnikaga qiziqqanman. Lekin avvallari bu narsalarni bilmasdim. Bu yerga kelib, ancha ko'p narsalarni bilib oldim.